Assalomu alaykum. Shu ich chekishga qarshi kurashadigan bolalar, chekadiganlar. Hozir sizlarga nosga qarshi kurashish yo'lini o'rgataman. Bu achchiq. Atom qalampir. Uni suv endi konservada u. Ozgina qo'shamiz buni, yetib qoladi shu. Keyin achchiq. Ayamasdan qo'shishingiz mumkin. Mana endi bu suvga yaxshi aralashdi. Endi sizlar bilan birga yuradigan do'stlaringiz yo shunaqa nos chekadiganlar bo'lsa, mana bu nos. Namanganskiymi, Andijanskiymi nos shu. Endi shuni ichiga qo'yamiz shuni. Kameraning to'g'risi. Hammasi yavni ko'rinsin. Yetib qoladi. Shuni endi kofein idishiga o'xshab. Yaxshilab aralashtiramiz. Mana ichidagi nos qanday bo'lib ketganini ko'rib turibsiz. Ухти, ichiga tushdim shu. Qarchi mana holati. Qizil rangini olib tashlasangiz, do'stlaringiz bilmaydi. Buni chekkandan keyin zo'r toba qilib qolsa qaytib nos chekmasa. Mayli, hammaga omad. Videoni reaksiyasini Xudo xohlasa keyingi videolarimizda ko'rsatamiz. Hammaga rahmat.